Mana vaz 2106 bor ekan, ideal turibdi, yangi. 84-yil salondan chiqqandan beri nech kilometr yurgan ekan? 42 ming kilometr yurgan. Propan qo'yilgan ekan, non motorlari holati, ko'rinishi yangi mashina ekan. 45 million so'm deyilyapti. Mana ko'ramiz, aylantirib. Tonli shum izolyatsiya 5 sumka qilingan. Mashin. Mana bagajni ochdik. Propani bor, zapaskasining joyida turibdi baloni. Hamma joy radni taglarini ko'ramiz. Tonli 5 sumka qilingan mashin. Albatta, buyoqlarni deb ko'raylik. Stavana qo'yilgan. Antennasi ham bor. Saka diskasi ham zo'r ekan mana. Baloni ham yangi turibdi. Salonni qaraymiz endi. Salon chiqol qilingan. Xo'p, mana o'rtaga nima bor? Ikki kishi o'tiradigan qilingan ekan. Mana shu taksiya boshqa sotilmagan minish uchun tayyorlangan mashina. Endi salonni qaraymiz. Salon mana ko'rinishi. Pioner magnetofon qo'yilgan mashinga. Mashin saytingiz qanaqa? Hozir aytaman aka. Olimjon To'rayev degan kanal aka. Olimjon To'rayevmi kanalingiz? Ha, shunaqa aka. Aka, sizdan o'zingiz saytingizmi? Modelingiz sayti. Hozir hozir aytaman aka. Xo'p, mana shu 45 million so'm deyilyapti. Telefon raqam 93-760-8008. Buni variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Bo'ldi. Qaysi mashina? 2106 bor, yana bitta. Xo'p. 84-yil ekan, 23 million deyilyapti, rangi qizil. Chevrolet motor. Chevrolet motor qilingan. Balon holati yaxshi. 1000 yil degan balon qo'yilgan ekan, aylantirib ko'ramiz. Mashinda bir tekis mashina ekan. Gaz balon joyida, zapaskasi ham joyida turibdi. Yani tagini ko'radigan bo'lsak, mana. Yaxshi turibdi. Xo'p, salonni ham qaraymiz. Salon parda qo'yilgan, chiqol qilingan mashinga. Aylanadigan bo'lsak. Magnetofon qo'yilgan ekan mashinga. Rul. Mana 06 bor ekan yana bitta. 90-yil 26 million deyilyapti. Rangi oq, mana balonlari ham yangi turibdi. Gentro degan balon qo'yilgan. Xo'p, metan o'rnatilgan ekan mashinga. Bunday qaraydigan bo'lsak, aylantirib. Salonni ko'radigan bo'lsak, parda bor. Chiqol qilingan, chiqol chiroyli ekan, yaxshisi ekan. Ezilib qolmagan mashin. Ko'rinishidan. Bar bor. Magnetofoni bor. Ko'radigan bo'lsak, 26 million so'mga yaxshi mashin. Xo'p. Manalari butun turibdi. Aka, buni nech pulga bermadiz? 22 ga bermadiz. Mejikari bormi? Bor, bor. Mejikari o'zi bilan berasiz, mejikarini beraverasiz. Telefon nomeringizni ayting. 234-6617. Mana 06 bor ekan sotiladigan, 30 million deyilyapti. 87-yil ekan yili. Metan qo'yilgan, motor holati, ko'rinishi. Mashinda qanday desa bo'ladi? Mashinda kraskasi o'ziniki bo'lsa kerak, radniy kraska. Xo'p, mana gaz balon turibdi, zapaska yo'q. Tagini ko'radigan bo'lsak, kraska qilgan ekan. Lekin chirimagan. Ozgina bunaqa zanglagan joylari bor. Endi shu radniy kraskalar radniy. Qanaqa sizdan nima qilmagan? Oldidan ko'raveramiz. Chiqol qilingan mashinga bar qo'yilgan, mana orqalari ham.
torpedolarni qaraydigan bo'lsak, zo'r ham pioner magnitofon qo'yilgan. Probeg shart emas ko'rish. Mana video registratormi shunday o'yin ekan. Aka, nechiga bermadiz? 26. 26 ga bermadi. Shuni tepasini ko'raveradi. Balon ham yangi turibdi. Aka, nomeringiz ayting. 93. 93lik 635 55 15. Kraska rodnoymi? Bo'ldi. Mana yana bitta 2107 bor. Yili 2011-yil. 33 million deyilyapti. Metani bor bunda ham. Injektor motor. Xo'p. Gentro degan balon qo'yilgan, yangi balon. Mashinada sal qirilgan joylari bor ekan lekin. Mana metan temir balon ekan. Zapaska joyida. O'tish deyilyapti, kelishtiradi. Xo'p. Chiqol qilingan mashinaga. Oldiga ko'raylik. Quyosh bo'layapti, uncha ko'rinmayapti-da yaxshi. Bar bor ekan, bar qilingan. Magnitofoni bor, torpedolari. U stop start ekan, mashina o'talishi. 56 000 km yurgan. 56 000 o'ziniki aka? Toza, yaxshi-ku. Buni nima? Bu nima edi? Qanaqa savdo bo'ldimi? Savdo o'zingizdan edi. Hamma savdo o'zingizdan. Yo, necha pulga bermadingiz? 25 ga bermagansiz-da, bo'ldi. Nomeringizni ayting. 90lik 905 26 26. Mana yana bitta Lada Vaz 2107 mashin bor ekan. 90-yil 32 million so'm deyilyapti. Bunga ham metan o'rnatilgan, rangi gloss svet deydimi, shunaqa rang. Mashin holati chiroyli ko'rinib turibdi. 32 degan bilan u narxga bermaydi, savdolashasizlar. Yaxshilab talashib tushib beradi. Balon holati o'rtacha, yangi emas, eski emas. Bu tonirovka qilingan ekan. Chiqol taqilgan. Old tarafni ham ko'ramiz. Bu ham tonirovka, oldi ham tonirovka qilingan, chiqol taqilgan. Ko'rinishi ichidan skromni ko'rinib turibdi mashina, yaxshi magnitofoni bor ekan. Savdo bo'ldimi? Nechpulga bermadi? 26 ga bermadingiz, ha? Shuning tepasidan so'rayveradi. Variant bo'lmaydi. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 90lik 523 6007. Mana 11 bor ekan, yili 74-yil. 35 million deyilyapti, 90 000 km yurgan ekan, bunga ham propan qo'yilgan. Bu ham radnoy mashin. Sakatiska balonlari yangi turibdi. Ko'radigan bo'lsak, radnoy mashin kerak bo'lsa, mana telefonlashib gaplashaverasizlar, telefon qilib. Propani bor buni ham. Shart emas. Tayyorlangan mashin, mana bu yoqlarini ko'ringlar. Koja, chiqol. Lekin qarsillab turibdi mashin. Rullari ham radnoy, torpeda, rul, sirenada, kojinni chuqur, abstrakt ismi. Mana hammasi ko'rinib turibdi. Radnoy bo'lgan. 91 000 km mana hammasi turibdi. Otdan chiqqan yeri yurgani shu. Magnitofoni 35 000 degan bilan savdolashasizlar. Aka, buni faqat naqdmi yo variant bo'ladimi? Niyatimiz naqdga. Naqdga. Telefon qilsa gaplashaverasiz-da? Telefon nomerini ayting. O'sha alohida aytavering. 93lik 760 80 08. Nomer necha kilometr yurgan ekan? 42 000 km yurgan. Propan qo'yilgan ekan, motorlari, holati, ko'rinishi yangi mashina ekan. 45 million so'm deyilyapti. Mana ko'ramiz, aylantirib. Polni shum izolyatsiya 5 sumka qilingan. Mashin. Mana bagajni ochdik. Propani bor, zapaskasi ham joyida turibdi baloni.
Hamma joyi radno taglarini ko'ramiz. 5000. 5000 ga qilingan mashin. Albatta, yig'larni deb ko'raylik. Mana orqasida mana qo'yilgan antennasi ham bor. Saka diskasi ham zo'r ekan mana. Baloni ham yangi turibdi. Salonni qaraymiz endi. Salon chol qilingan. Xo'p, mana o'rtaga nima bor? Ikki kishi o'tiradigan qilingan ekan. Mana shu taksiga boshimiz kirmagan minish uchun tayyorlangan mashin. Salonni qaraymiz. Salon mana ko'rinishi. Pioner magnitofon qo'yilgan mashinga. Mashin saytingiz qanaqa? Hozir aytaman aka. Olimjon To'rayev degan kanal aka. Olimjon To'rayev kanalingiz. Ha, shunaqa aka. Aka sizdan o'zingiz saytingiz yo'qmi? Hozir hozir aytaman aka. Xo'p, mana shu 45 million so'm deyilyapti. Telefon raqam 93-760-80-08. Buni variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Oxirida gaplashamiz. Bo'ldi. Qaysi mashina?